İlmi Tolib ustozdan so'radi. Sartaroshlik kasbida biz sartaroshlarda 5ta qoidaga amal qilishimiz kerak bo'lgan ishlar bor ekan. 5ta qoida nimalardan iborat ustoz? Bu birinchi qoida tozalik. Keling, ustoz, sochni olamizmi? Keling, sochni olamizmi biz? Assalomu alaykum, mijoz. Keling. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? İkincisi, bu yaxshi muomila bo'ldi. Tushundim, ustoz. Uchinchisi, shogird. Bu klientga yaxshi e'tibor. Shogird, menga qanaqa soch turmagi yarashadi? Bilmadim, ustoz. Har doim o'zing ustingda ishlashliging kerak. İcoddan to'xtamasligi zarur. Bu 4-uncisi bo'ladi, shogird. Ustoz kassani pulini sanamagan-ku, bittasini olsam bilmasa kerak. Eng muhimi bu shogird, 5-foyda. Bu halollik.